Diskiga talab yo'q deb o'ylardim shu paytgacha. Instagram yurgizganimizdan keyin вообще gap yo'q. Mana shu O'zbekistondagi bolalar hammasi diskaga qiziqar ekan. Shuncha yil ballon sotib, shuni ahamiyat qilmagan ekanman shu diskaga. Xo'p, shu talabga binoan hozir mana shu 24 xil diska olib keldik. O'zi вообще-то niyat 100 xilga olib chiqish. Bo'ladi, xudo xohlasa, oy oxirigacha shuni qilib qo'yamiz. Xo'p, bularga keladigan bo'lsak, diskalarga BYD, Kia, o'zimizdan JM mashinalar hammasiga mana shu 24 xil hozirchalik, razmerlari 15 dan 20 gacha. Hozir shu turishi, o'zi вообще 24 gacha qilamiz. Xudo xohlasa, niyat bor. Kimga shunaqa sifatli diska, shinalar kerak bo'lsa, menga murojaat qilasizlar. И ana profilimga obuna bo'lib qo'yinglar. Вообще-то o'zi bizada bilasizlar, ballonlarga bir kun garantiya beramiz yurib ko'rishga. Chunki sifatiga javob berganimiz uchun. Bu diskani ham xuddi shunaqa. Kraskasiga 1 yil garantiya. Yurib ko'ring, aka. Mabodo endi diska, o'zingiz bilasiz, yoqmay qolsa, almashtirib bermaymiz-ku, lekin qanaqadir sifatida nimadirda noto'g'ri narsalari bo'lsa, almashtirib beramiz bir kunning ichida.